himoyachi xatoga yo'l qo'ydi. Shomurodov yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Ajoyib zarba! Vaildor Shomurodov! Himoyachilarning xatosidan unumli foydalanib ketmoqda va hisobni tenglashtirdi. Anchagina bosimni yelkasidan olib tashlayapti mana bu gol orqali Shoma. Tilga olyapti. Kutilgan gol. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet-magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadaya, qorasedana yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor.